Doda, bu dachangizni nechi puldan qilib berasiz endi ro'za Ramazon oyiga? Скидка da. Ramazon oylariga, xudo xohlasa, 3 300 000dan qilaman ish kunlariga bor. Ish kunlariga, oila ulfat. Juma, shanba, yakshanba kunlarini gaplashamiz. Gaplashamiz. 18ta odam bemalol. Bemalol. Komplekt qilingan. Игровой lardan bilyard bor, tennis bor, yaxshi tennis. PlayStation bor. Kompyuter ham bor. 10 kishiga kompyuter bor. Kompyuterlar zo'r, чёткий. Muammo yo'q. Bo'lmasam ro'zani oxirigacha ham o'zingizni nomeringizni bilan qo'yib beramiz. 3 300 000 so'mdan o'zizga bemalol chiqib, bog'lanib kelaverishadi. Rahmat, doda, joningiz sog' bo'lsin. Ikki xil sauna. Ikki xil sauna bor. Basseynli issiq. Basseyn issiq suvi ham bor, sovuq suvi ham bor. Xudo xohlasa dachadan muammo bo'lmaydi. Yo'q, xudo xohlasa kamchilik yo'q. Ha, bo'ldi, doda, rahmat. Doda, bu dachangizni nechi puldan qilib berasiz endi ro'za Ramazon oyiga? Скидка da. Ramazon oylariga, xudo xohlasa, 3 300 000dan qilaman ish kunlariga bor. Ish kunlariga, oila ulfat. Juma, shanba, yakshanba kunlarini gaplashamiz. Gaplashamiz. 18ta odam bemalol. Bemalol. Komplekt qilingan. Игровой lardan bilyard bor, tennis bor, yaxshi tennis. PlayStation bor. Kompyuter ham bor. 10 kishiga kompyuter bor. Kompyuterlar zo'r, чёткий. Muammo yo'q. Bo'lmasam ro'zani oxirigacha ham o'zingizni nomeringizni bilan qo'yib beramiz. 3 300 000 so'mdan o'zizga bemalol chiqib, bog'lanib kelaverishadi. Rahmat, doda, joningiz sog' bo'lsin. Ikki xil sauna. Ikki xil sauna bor. Basseynli issiq. Basseyn issiq suvi ham bor, sovuq suvi ham bor. Xudo xohlasa dachadan muammo bo'lmaydi. Yo'q, xudo xohlasa kamchilik yo'q. Ha, bo'ldi, doda, rahmat.